Sulh karvoni harakati boshlanganiga roppa-rosa 40 kun bo'ldi. Maqsad Afg'on hukumati va Taliban o'rtasida tinchlik muzokaralarini boshlash. Imkon qadar tez sulh tuzilishining aniq sanasi belgilanishiga qaratilgan. Urushda qatnashayotgan tomonlar va Qobuldagi xalqaro hamjamiyat delegatsiyalari ham Afg'onistonda tinchlikka erishish yo'lida o'z hissasini qo'shsin, deydi sulh karvoni a'zosi Iqbol Xibar. Tinchlik harakati 7 kishi bilan boshlangan edi. Kamida 4 viloyatdan o'tib poytaxtga kelgancha ular 100 nafardan ortgan. Tinchlik istaymiz xolos. Afg'on tuprog'ida osoyishtalikka erishish uchun bizga yordam kerak, deydi sulh karvonining yana bir a'zosi Muhammad Muso. Hilman sulh karvoni a'zolari Rossiya, Pokiston, Eron elchixonalari va BMTning Qobuldagi qarorgohi oldida ham tinchlik yo'lida chiqishlar qilishni reja qilgan. Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi, teleradiosi uchun.